Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz siz bilan prezident maktablari sinov misollaridan namunalar ko'rib chiqamiz. Birinchi masalaga diqqatingizni qarating. Pi nuqta son o'qining qaysi qismida joylashgan? E'tibor bering, pi nuqta 0 va 1 sonlari orasida joylashgan. Lekin 0 va 1 sonlari bitta kesma bo'lsa, u nechta qismga bo'lingan? Keling sanab ko'ramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 va 8. Demak, jami 8 ta kesmadan iborat ekan. Shu 8 ta kesmaning 7-sida pi soni turibdi. Demak, 8 dan 7-chi qismida. Javoblarga e'tibor beramiz. A javob 1/8, B javob 1/5, C javob 3/4 va D javob biz topgan javob 7/8 ekan. Demak, javob D 7/8.